Videoni boshlashdan oldin ushbu roligimizga like bosishni unutmang. Kulgili holatlar hamma bilan sodir bo'ladi. Bu hayot qonuni. Lekin ba'zida umuman noqulay vaziyatda hammasi reja bo'yicha ketmay qoladi. Bugungi to'plamimiz qahramonlari ham har xil kutilmagan vaziyatlardan chiqishga, o'ziga xos yechim topishga harakat qildilar va ulardan o'rgansa bo'ladigan narsalar yetarlicha. Bugungi sonda biz sizlarga rejaga muvofiq bo'lmagan eng kulgili, eng qiziqarli va g'ayrioddiy lavhalarni namoyish etamiz. Demak, assalomu alaykum, ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Mo'jizaviy dunyo e'tiboringiz markazda. Tug'ilgan kunni ochiq havoda nishonlashga nima yetsin? Lekin albatta bunda maymunlarni diqqat bilan kuzatish zarur. Hindistonga sayohatga chiqqan vaqtda ham xotirjamlikka berilish yaramaydi. Lekin maymunlar uchun bu haqiqiy imkoniyatlar mamlakati. Hatto kichkina maymunlar ham butun boshli tortni o'g'irlab ketishi mumkin. Mashinaning tezligi ortmoqda, shturman yo'lni aytib ketmoqda. Lekin rulsiz harakatni davom ettirish mumkinmi-kan? Hayron qolishingiz mumkin, lekin haydovchi buni a'lo darajada uddalamoqda. Haydovchi rulni qayta o'rnatishning iloji yo'qligini anglab yetgandan so'ng ham u boshqaruvni bir soniyaga ham yo'qotgani yo'q. Haqiqiy professional. Mashinalar har doim yovuz maqsadlarda o'g'irlanmasliklarining eng yaxshi isboti. Ushbu mashina o'g'risi yarim soat davomida yo'llarni aylangach, charchada va yangi qo'lga kiritgan avtomobilni yuvishga qaror qildi. Turist va instruktor aeroplanga o'tirgach, u havoga ko'tarildi. Lekin bortda yana bir sayohatchi borligini hech kim xayoliga ham keltirmagandi. Ma'lum bo'lishi aeroplan uchish maydonchasida turganida u yungli turistni o'ziga rom etgan. Uning yuz tuzilishidan aniqlash mumkinki, u uchishni rejalashtirmagan. Lekin uni faqatgina havo transporti balandlikka ko'tarilib bo'lgandan so'ng payqadilar. Yaxshiyamki, mushuk uchish mobaynida o'zini xotirjam tutdi va qochishga urinmadi. Yungli turistni yerga qaytishi omadli kechdi. Nimagadir hamma omborda ishlash juda ham oson deb hisoblaydi. Yuklarni tushirish ayniqsa texnika yordamida butun boshli san'at ekanligini isbotlovchi yaqqol misol. Va bunday san'atda har bir xato juda va juda qimmatga tushadi. Ochig'ini aytadigan bo'lsak, bundan oldingi rolik qahramoniga nisbatan omad kulib boqqan. Ahmoqona hazil qilishdan oldin siz raqibingizdan kuch va mahorat bobida ustunligingiz haqida bir necha bor o'ylab ko'ring. Bu video esa itingizga hazil qilishingiz yaxshi oqibatlarga olib kelmasligi haqida. Ayniqsa u yaxshi sakrasa, ayniqsa siz uy ichida bo'lsangiz va ayniqsa siz kamotda ko'plab mayda va nozik narsalarni saqlashni yoqtirsangiz. Supurgi va shvabrani uzoqqa olib qo'yishga ham hojat yo'q edi. Termometr haroratni 0 dan past ko'rsatayotgan vaqtda kulga sho'ng'ishga hammaning ham yuragi betlamaydi. Ekstremni yoqtiradiganlar uchun esa bu nima uchun noma'lum joylarda sho'ng'ish kerak emasligiga juda yaxshi misol. Albatta, bu qiz muzning qalinligini tekshirib ko'rishni xohlamagan. Yaxshiyamki, boshi bilan sho'ng'imadi. Basketbol o'ynada romantik sayohat qilish uchun juftingiz bo'lmasa, nima qilish kerak? Albatta, tushkunlikka tushmaslik kerak, chunki sizda bepul pivo ichishga imkoniyat paydo bo'ladi. Ushbu juftlik kamera nazarosida bir-biriga bo'sa hadya etayotgandilar va yonida o'tirgan yigitchadan pivoni ushlab turishni so'ragandilar. U esa fursatni qo'ldan boy bermadi, uni yana popkorn bilan ham mehmon qildilar. Agarda sizni sport o'yinlari qiziqtirsa, omad silkasi kommentariyda. Kirib ro'yxatdan o'tib bonuslarga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Qiziq, ushbu kran operatorini kim yollagan ekan? Ish beruvchi zararni ishchi bilan baham ko'rarmikan? Agarda bino toshdan yasalgan bo'lsa, bunday zarardan qochish mumkin edi. Lekin ushbu kran operatoriga oynali joyda ishlayotgan vaqtda ehtiyot bo'lish kerakligini hech kim uqtirmagan ko'rinadi. Oddiy uy hojatxonasida kim ham biror narsaning podasini kutardi. Lekin hayot surprizlarga boy va ba'zida ular unchalik ham yoqimli bo'lmaydi. Bu videoda esa haqiqiy omadlar jamlangan. Mashina haydash uchun yomg'irni bekorga eng xavfli tabiat hodisasi, ko'prikni esa eng xavfli joy deb atamaydilar. Chunki bunday holatlarda manevr qilish uchun joy juda kam bo'ladi. Bu esa ko'p hollarda yo'l transport hodisasiga sabab bo'ladi.
oldinda ketayotgan oq mashinaga yaxshilab e'tibor bering. Buni haqiqiy omad desa bo'ladi. Qoynahoy bu videoda biror bir yutqazib qo'ygan gamer televizorni urib sindiradi deb o'ylashingiz mumkin. Afsuski, bunday emas. Bu safar o'yin birinchi bo'lib zarba berdi. Biz esa kontaktsiz jangga guvoh bo'ldik. Do'stingizning kichkina basseynida syorfingda sayr qildirish uchun mototsikldan foydalanish ajoyib g'oya. Lekin bundan oldin balansni ushlashni o'rganish zarur. Balki ular birgalikda og'ir texnikani suvdan olib chiqishni yaxshi uddalashar. Yo'q, bu siz o'ylagan holat emas. Skateboardda turik bajarish a'lo darajada kechdi. Biroq tomoshabinlar yigitchani olqishlayotgan vaqtda bechora kamerasiz qoldi. Velosipeddagi yigitcha ham uzoq shug'ullangan ko'rinadi. Afsuski, bu video juda tez yakunlanib qoldi va biz skateboard tezmi yoki velosiped bilolmay qoldik. Amerikada hatto o'rta miyona odam ham bemalol kabriolet xarid qilishi mumkin. Lekin u qay yo'l bilan kabriolet bo'lib qolganini ham aniqlash zarur. Agarda AQShda eski mashinalar muammosi juda ham muhim ekanligiga ishonmasangiz, bu video siz uchun. Dronlarning ilk avlodlari hozirgilardek ajoyib bo'lmagan. Oldin keskin manevrlarni bajarishning iloji bo'lmagan. Yuk mashinalarga esa hech qanday manevr qilishning ham hojati yo'q. Gadjet mashina onasida biror bir iz ham qoldirmagan bo'lsa, ajab emas. Tasavvur qiling, siz ertalab uyg'ondingiz va sizning uyingiz oldidan havo bilan ishtirilgan matraslar saf tortib ketmoqdalar. Qochoqlar biror bir ombordan yoki basseyndan kelayotgan bo'lsalar kerak. Lekin ularni ushlash unchalik ham oson kechmadi. Albatta, ishchilar harakat qilyapti, lekin ulkan matraslar sayohat qilishni istab qolgan bo'lsalar, ularni ushlab qolishning deyarli iloji yo'q. 21-asrga kelib oddiy barbershopda soch oldirish bilan hech kimni hayron qoldira olmaysiz. Lekin soch olishda qiziqarli texnikani o'ylab topishning o'zi kifoya qilmaydi. Bundan tashqari xavfsizlik qoidalariga ham amal qilish zarur. Olov qanday holatda o'zini qanday tutishni o'rganish zarur. Ushbu usta olov bilan soch olishni o'rganganiga hali unchalik ham ko'p vaqt bo'lmagan ko'rinadi. Mana sizga natija, mijoz boshsiz qolishiga bir baxya qoldi. Ushbu rossiyalik model professional fotosessiya o'tkazish uchun haqiqiy sher bolasini ijaraga oldi. Lekin hayvonlar bolasi va odam bolasi o'rtasida ba'zi o'xshashliklar borligini hisobga olmadi. Bundan tashqari hayvon bolasiga taglik taqishning iloji yo'q. Qorningiz qanchalik ko'p ochsa tushlik vaqti yaqinlashayotganidan shunchalik ko'p xursand bo'lasiz. Ushbu kichik ovqatidan juda mamnun ko'rinadi. Aks holda uning orqa oyoqlarini ko'targanicha birgina old oyoqlarda idishdan uzilmay yurayotganini qanday izohlash mumkin? Dam olish kunlari kechasi bowlingda professional o'yinchilarni uchratish qiyin. Tashrif buyuruvchilarning ko'pchiligi kim ko'p tegdi urish stilida o'ynaydilar. Bowling markazi xodimlari belgilangan chiziqdan o'tib ketishlarga yoki yiqilib tushishlarga o'rganib qolganlar. Lekin bu hatto ular uchun ham yangilik bo'ldi. Bolalarni basseynda xavfsizlik choralariga rioya qilishni o'rgatish muhim vazifadir. Lekin bunga o'zingiz ham rioya qilishingiz zarur. Hammaga ma'lumki, chapani yigitlar portlashlarga qayrilib qaramaydilar. Lekin chiroyli uloqtirilgan kurtkaga qarash kerak edi. Qiziq, u narsalarni qanday qilib qaytarib oldi ekan? Jurnalistikada ham iflos ishlar bo'lib turishiga kim ishonmayotgandi? Mana bu sizga yaqqol misol. Albatta, qiz yo'ldan tashqarida olingan intervyu uning uchun nimalar tayyorlab qo'yganini o'ylamagandi. Lekin endi u suhbatni quruq asfaltda o'tkazish kerak ekanligini umrining oxirigacha eslab qoladi. Odatda futbol murabbiylari sirli texnikalarni o'yinning so'ngiga asrab qo'yadi. Lekin voqealar rivoji bunday ketishini hech kim kutmagandi. Xavfli vaziyatda jamoa darvozasiga qo'shimcha darvozabon qo'yildi. Raqib jamoaning g'azabini tushunish mumkin. Chunki hech kim tur oyoqli darvozabonni tarkibga qo'shmagandi. Golni hisoblashning ham iloji yo'q, chunki to'p darvoza to'ridan joy olmagandi. Ushbu oyoq kiyim o'g'risi uy egasi bilan suhbatlashishga to'g'ri kelishini umuman kutmagan bo'lsa kerak. Biroq chaqirilmagan mehmon kelib lom-lom demay bir juft yangi krossovkalarni o'g'irlab ketayotganida uy egasi chidab tura olmadi. U jinoyatchini video kamera orqali kuzatib turdi va agarda yigitcha krossovkalarni darrov joyiga qo'ymasa, itini qo'yib yuborishini aytdi. Ajoyib, lekin bu ish berdi. O'g'ri krossovkalarni qo'ydi va xayrlashish uchun qo'lini ham silkitib qo'ydi.
qiziq uy egasining haqiqatan ham iti bormidi yoki bu shunchaki tahdidmidi? Qorni tepalash kerak emas, ayniqsa siz tog' cho'qqisida turgan bo'lsangiz. Ushbu video qahramoni uyga bitta krossovkada ketishga majbur bo'lgan bo'lsa kerak. Qizig'i shundaki, uning sherigining ovozlaridan hech qanday hamdardlik hissi sezilmadi. Oramizdagi bog'dagi ishlar o'zi bo'lib qolishini orzu qilmagan. Qiziq, lekin ushbu maysa urgichning egasi bundan xursand bo'lmadi. Buning hech qanday hayron qoladigan joyi yo'q. Chunki o'zining chimi turib qo'shining bog'iga o'tib ketdi. Odatda o'yin kuni stadion xodimlari chimni unchalik ham uzoq sug'ormaydilar. Chunki o'yinchilar maydon egalarining aybi bilan sirpanib ketishi mumkin. Biroq bu kuni kimdir instruksiyaga amal qilmagan ko'rinadi yoki ishdan bo'shatilgan kunimidi. Lekin shaxlovchilar yer ostidan otilib chiqayotgan fontandan qochishga harakat qilayotgan o'yinchilarni ko'rib, chin yurakdan qahqaha otib kuldilar. Bugun e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.